qadrli tomoshabinlar va aziz muxlislar kanalimiz analitikasini kuzatar ekanmiz deyarli 83% tomoshabin bizni obuna bo'lmay tomosha qilar ekan agar kanalimizga obuna bo'lib bizni kuzatishda davom etsangiz bu biz uchun yana ham ko'proq yangi loyihalarni qilishimizda turtki va ilhom bag'ishlardi va shu bilan birga siz ushbu kanalimizning rivojlanishida ulkan hissa qo'shgan bo'lardingiz qarang azizlar yana bir narsa farzand allohni ne'mati hammani ko'zini quvonchi deb aytyapmiz hamma buni yaxshi ko'ryapti farzand mana shunday ne'mat kimlardir tirnoqqa zor kimlardir bir farzand ko'rish umidida lekin kimlardir qiz farzand ko'rganligi uchun ham oilasida janjal chiqaryapti johillikni qarang qiz bola farzand emasmi axir biz necha marta gapirganmiz payg'ambarimiz alayhi vassallamn hadislarini keltirganmiz qiz bola ota onani do'zaxdan to'sib qoluvchi pardasidir erta qiyomat bo'lganda mana shu qizingizni jannatiy bo'lgan xotinlarni ro'yxatiga tushirib qo'ysangiz go'zal tarbiya qilib allohga itoat qiladigan erini rozi qiladigan ayollar qatoriga qo'yib qo'ysangiz ollohni farzlarini bajaradigan va erini rozi qiladigan ayollardan qilib tarbiya qilib qo'ysangiz inshaalloh qiyomat qoyim bo'lganda olloh qazza vajalla jannatni xohlagan eshigidan kirib olinglar meni rozi qilgan erini rozi qilgan mo'mina muslima ayollar deganda de. o'sha ayollar ichida tug'ilganida siz xafa bo'lgan tug'ilganida ayolingizni ranjitgan qizingiz o'sha jannatni xohlagan eshigidan kirib ketadigan ayollar ichida bo'lsa u yig'lab turib olar kan otam jannatga kirmaguncha men ham kirmayman deb qo'lingizdan ushlab kirgizib ketadi qarang kimdir xonada ayoli uchinchi qizni tuqqanligi uchun bechora ayol ming mushkullar bilan mashaqqatlar bilan dunyoga bolasini keygizib chiqib u yerdagi hamshiralarga aytibdiki erimga qizligini aytmay turinglar o'zim gapiraman o'zim yotig'i bilan tushuntiraman debdi o'sha joyda xizmat qilib turgan doktor menga aytib berdi qarang kelin bechora ming mashaqqat bilan ming hijolatlik bilan chiqib haligi oynani teshigidan erini chaqirib dadasi allohnin irodasi ekan uchinchisi ham qiz bo'lib qoldi menda hech ayb yo'q deyishiga hammani oldida ayolini yuziga tarsaki tortib yuboribdi la'nat aytib ketibdi bechora ayol dod deb yig'lab qolibdi man bu gapni eshitib vujudim titrab ko'zlarimga yosh kelib ketbdi qiyomat qoyim bo'lganda mana shu tarsaki urgan qo'lingizdan jannatga yuring otajon men bilan kiring deb o'sha qizingiz yetalab kirib ketayotganda ayolingizni urgan qo'llaringizni tishlab qolgan mahaligizni ko'z oldingizga keltirmoqligingiz kerak shu qizingiz ehtimol sizni jannatga yetalab olib kirar mana shu qizingiz orqali siz rohat ko'rarsiz nega urasiz ayolda ayb nima u o'z ixtiyori bilan jinsini yaratib olibdimi shuning uchun azizlar qiz ko'rganlarga zulm qilmanglar bu ollohni irodasi alloh kimgadir qiz beradi kimgadir o'g'il beradi eng dahshatlisi nima bilasizmi eng dahshatlisi ayollarimiz homilador bo'lsa kelinlarimiz qizlarimiz agar ikkinchisi qiz bo'ldi uchinchisi qiz bo'ldi boringki to'rtinchisi ham qiz bo'lsa yoki qizni ko'p ko'rayotgan bo'lsa hozir nima qilyapti uni oliborib maxsus apparatga tushiryapti apparat ko'rib uni qizligini yoki o'g'illigini aytib beryapti agar qiz desa tamom ayolda ham erda ham yomonlik boshlanadi zulm boshlanadi e qiz kerak emas deydi oldiramiz deydi abort haromga yo'l qo'yyapti internetda bir narsa o'qib qoldim judayam hayratlanib ketdim bir paytlar mana shunaqa tug'uruqxonada ishlagan doya ayol hozir insofga tofiqga kirgan hidoyatda ekan o'z hayotida bo'lgan narsasini yozib beribdi de. aytyaptilarki e, bir kuni mani oldimga bir oila keldi beshinchi bolamizga homilador bo'ldik hozirgina biz o'ziga tushgan edik yana qiz dedi iltimos olib yuboring deb aytdi kelinni holiga qarasam deydi ancha homila katta bo'lib qolgan mumkin emas deb tushuntirdim bilsam besh oylik ekan deydi mumkin emas buni qilolmayman deb aytdim ular iltimos deb turib oldi va katta pul ham berdilar shayton o'rtaga aralashdi nafsimni ko'yiga kirdim deyapti doya de ayol va men bolani olib yuborishga qaror qildim deydi ehtimol mana shu gunohim uchun umrimni oxirigacha afsuslanib o'tarman deyapti ayol lekin pul uchun nafsim uchun shu ishni qildim dedi. e'tiboringizga bir narsani aytib qo'ymoqchiman tibbiyot nuqtai nazaridan ham bu kunlarda bolani tushirish abort qilish mumkin emas edi chunki uni qirqib oladi uni maydalab burda burda qilib oladi ayol aytyaptiki men bolani onadan olishligim juda qiyin bo'ldi uni mayda mayda qilib bo'lib oldim va bir paytni ko'z bilan ko'rayki men maydalab olgan chaqaloq asli o'g'il bola ekan deydi vujudim titrab ketdi ko'zlarimga yosh kelib ketdi shundan keyin ishga ham borolmay qoldim deyapti ota esa o'zini o'zi urib qoldi ona dod deb qoldi deyapti azizlar sizni ham hozir shu holat qurshab oldimi i qarang a o'g'il edi ekan deyapsizmi meni bunday qilgani yo'q meni boshqa narsa titratib yubordi astag'firulloh qarang o'g'il bo'lganligi uchungina afsuslanyapti o'g'il bo'lmaganda maylimidi maydalanib ketsa ona yig'layapti ota o'zini uryapti lekin sen farzandingni shunday qilyapsan-a? buning uchun qanaqa darajada toshbag'ir bo'lish kerak azizlar? shuning uchun men umuman mana shu narsalarni hammaga maslahat berardimki qiz bolaligi uchun uni oldirib tashlashligingiz farzandingizni qatl qilish bilan barobar allohga istig'for ayting mobodo shunaqa ka qilib qo'ygan bo'lsak endi buni buyog'iga tavba qilaylik yig'lab yig'lab ollohga tavba qiling ertaga ollohni huzurida o'sha farzandingiz oldingizga kelib menda nima gunoh deyishligidan qo'rqing johiliyat davrida tug'ilgan qizlarni tirik leyin ko'mib yuborardilar tirik leyin ko'madilar arablarida tirik leyin ko'miladi mana shu qizlarni mavudalar deydi qur'oni karimda alloh aytadiki qiyomat qoyim bo'lganda mavudalardan tirikligin ko'milingan qizlardan so'ralinar ekan qaysi bi gunohingiz uchun o'ldirilingansiz sizlar deb bular ham so'ralinadi qaysi gunohingiz uchun siz mayda mayda bo'ldingiz go'zal qizaloq ehtimol o'sha qiz onangizga o'xshar ba'zan tug'ilgan qizingiz ajibki otani onasiga o'xshab tug'ilib qoladi shuning uchun qizimizni erkalatganda ona qizim deb erkalatamiz ko'proq birodar siz menga kerak emas deb burdalab yuborgan qizingiz tug'ilganda onangizni ayni o'zi bo'lib tug'ilishi mumkin edi allohga istig'for ayting tavba qiling u bu yo'ldan qaytmoq kerak 5 ta bo'lsa ham 4 ta bo'lsa ham agar farzand beryaptimi qizmidi o'g'ilmidi umri bilan rizqi bilan bersin oilangizga quvonch olib kelsin aslo qiz ko'rganligingiz uchun ranjimang va allohga taqdiriga qarshi chiqmang esingizda tuting payg'ambarimiz alayhisalotu vassalamni ham to'rtta qizi bor edilar esingizda tuting sizni ham dunyoga bir paytlar qiz bo'lgan keyin ona bo'lgan mushtipar volidangiz keltirgan onalar bor ekan avlod davom etadi siz qizingizni soliha qilib tarbiya qilingki ertaga imom buxoriydek nabira ko'ring termiziy rahmatulloh alayhidek nabiralar ko'ring dunyoni larzaga keltiradigan olim nabiralar ko'ring lekin aslo qiz bo'lganligi uchun na unga na onasiga zulm qilmang bu allohni taqdiriga qarshi chiqish shunday ekan azizlar bugun biz farzand ne'mati haqida gapirar ekanmiz bu masalaga to'xtalmasdan o'tib ketishlikni aslo ilojisini qilolmadim chunki qiz ko'rganligi <laughs> uchun zulmlar <laughs> qizligi uchun olib tashlayotgan <laughs> go'daklar <laughs> hurmatidan man bugun buni murojaat sifatida aytishlikka majburman allohga taqvo qiling ollohdan qo'rqing go'dagingizni dunyoga kelmasdan turib nobud qilmang ona qornidagi qiz bola bo'lgan homila bo'lib tug'ilmasdan dunyodan o'tib maydalanib ketgan bechora qizni nolasini o'qib qoldim azizlar tasavvur bu azizlar go'yo bir tasavvur qiling shunday yozyapti ona qornida birinchi hafta men bir tomchi suvman bir dona nohotdan ham kichkinaman deyapti oradan yana bir hafta o'tdi yana undan ovoz kelyapti men hali shakllanganim yo'q asta sekin kattalashyapman lekin rosa intizorlik bilan kutyapman tezroq yorug' dunyoni ko'rsam edi deyapti ona qornida yana bir hafta o'tdi meni ko'zlarim quloqlarim bu boshqa tana a'zolarim asta -se sekin rivojlanyapti qarang jajjingna qo'llar ham paydo bo'libdi-ya. tezroq shu mitti qo'llarim bilan gullar tersamidim onamni yuzini ushlasamidim oradan muddat o'tdi onajon meni his etyapsizmi qachon sizni bag'rimga bosaman meni yuzlarimdan o'pasizmi rosa bag'ringizga bossangiz kerak-a, onajon yana hafta o'tdi yana ovoz kelyapti mana yana bir yildan so'ng men nonni nanna deyman endi meni dunyoga kelishimga hech kim to'sqinlik qila olmaydi chunki men ancha katta bo'lib qoldim ota onam bilsalar rosa xursand bo'ladi sizlarni rosa ko'rgim kelyapti yana muddat o'tdi ovoz eshitilyapti ona qornidan onajon otajon sizlarga bir sirni ochaymi men qiz bo'laman katta bo'lsam iboli hayoli qiz bo'laman otajon sizni do'zaxdan to'sib qoladigan pardengiz bo'laman tezroq onajonimni allalarini eshitgim ya tezroq tug'ilsamu onamga go'zal qiz bo'lib yuzlariga tabassum olib kelsam yana kunlar o'tdi ovoz eshitilyapti ona qornidan bugun onam doktorga bordi rosa sevingan bo'lsangiz kerak a onajon yaqinda meni qo'lingizga olib erkalatasiz oradan muddat o'tdi ota onam hali ham meni qiz ekanligimni bilishmaydi balki o'g'il yoki egizak kutishayotgandir lekin ularga qiz bo'lib tug'ilsam shu qadar xursand bo'lib ketsalar kerak oyimga o'xsharmikinman yoki dadajonimni onasiga o'xsharmikinman yo'q onamga o'xshayman ko'zlari charoz qosh bo'lsam kerak oradan hafta o'tdi yana homiladan ovoz eshitilyapti endi atrofga bemalol qarayapman faqat nimagadir qop qorong'u joydaman baribir baxtiyorman oz qoldi ko'zlarim dunyo yuzini ko'radi oradan hafta o'tdi onajonimni qalb urishini sezyapman onamni yuraklari menga urilyapti onajon siz ham meni sezib turibsizmi yuragingiz bilan yuragimni urishi barobar bo'layotganini bilyapsizmi eh tezroq dunyoga kelmoqni va bag'ringizda uxlamoqni istayman siz ham meni tezroq tug'ilishimni istayapsizmi onajon yuzlarimdan o'pib o'pib erkalatgisi kelyaptimi oradan hafta o'tdi onajonim doktorga keldilar doktor bilan nimalardir gaplashyapti ya birdan qo'rqib ketdim voy nimalar deyapsiz onajon onajon unday qilmang axir meni rizqimni olloh beradi uyo'dan xavotirlanmang olloh har bir bandani rizqini vadasini bergan meni rizqimni ham olloh beradi xavotir olmang oradan yana bir hafta o'tdi onam yig'layaptimi ne? dadam nega baqiryapti nega men dokxtirdaman ona nima bo'lyapti ha, hali erta ediku tug'ilishimga nega meni qo'llarim birdan og'rishni boshladi nega vujudim g'alati bo'lib ketdi voy badanim nima uchun hamma yog'im og'riyapti juda qattiq og'riyapti onajon og'riyapti yurak to'xtadi ha azizlar hali dunyoga kelmagan qiz bo'lganligi uchun dunyoga kela olmagan jajji homilaning nidosi edi ollohdan qo'rqing qiz bo'lganligi uchun bolangizni nobud qilmang olloh hammamizga insof tavfiq muhabbat farzandlarga bo'lgan mehr oqibatimizni